Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Iloji bo'lsa, sizlardan bir nima so'ramoqchi edim. Menga qarang, sizga o'xshagan odamlar ham ko'payib ketdi. Ozgina uyalsangiz bo'lmaydimi? Erkak kishisiz. Undan ko'ra ko'chaga chiqib ishlang. Sizlar meni noto'g'ri tushundingiz. Siz to'g'ri tushundim, aka, iltimos. Ishtahamni buzmang, ovqatlanyapman. Men mana shu Oybek osh markazini xo'jayini bo'laman. Mashinamni olib chiqishim kerak. Ana o'tirgan mashina sizlarnikimi? Yo'q. Ismingiz nima edi? Bahodir. Menga qarang, Bahodirjon. Odamni tashqi qiyofasiga qarab hech qachon baho bermang. Mana shu o'tirgan joylaringizni pulini to'lamang. Kassaga o'zim aytaman. Xo'p, Aka. Xijolat bo'lmang. Erkak bo'lish kerak, a? Bizdan qancha bo'ldi? 250 000 so'm bo'ldi. 250 ming, так. Uyga olib ketishga ham 250 minglik hisob bering. Hammasini ukam to'laydi. Kim edi, uka? Ukam Bahodir. Bahodirjon, Ho, aka. Aytdim kassaga. Bo'ldi, aka, gap yo'q. Gap yo'q. Bo'ldi, mayli. Qani, uka, toza bo'lib qoldimi? Ha, toza bo'lib qoldi, aka. Hali tezlashtir, bundan keyin qozon tovoqlarni ham yuvishing kerak. Senga maslahatim, yo'ldan chiqqan har kimga ham akajon deyaverma. Seni akangni. Voy mani akaxonlarim.